Har doimgidek narxini boshida aytaman. 12,5 ming dollardan 6 sotuk yerimiz sotuvga chiqdi. Aniq manzilimiz Yangi Toshmi postidan 6 kilometr kirganda Oltintepa mahallasida bo'ladi. Ko'chalarni ko'rishinglar mumkin. Keng asfalt qilingan ko'cha. Fasad razmerimiz 22 ga, ichkariga 28 bo'ladi. Ko'chalarni ham ko'rishinglar mumkin. Yangi asfalt qilingan ko'cha. Дом ni sotib, hovli olsam, chiroyli katta зеленый zona qilib qo'yaman deganlar uchun zo'r variant ekan. Uyimizni 5 ta xonasi bor ekan. Санузел, oshxonadan tashqari kirib bemalol yashasanglar ham bo'lar ekan. Katta oila bo'lsanglar, keyinchalik 3 sotug'iga yana uy tushirib olsanglar ham bo'lar ekan. Bu videoni Oltintepa tomonidan arzonga yer qidirayotgan tanishinglarga yuborib qo'yinglar, inshaalloh manfaatli bo'ladi. Har doimgidek egalarini raqami описание da bo'ladi. Aniq lokatsiya Telegram kanalimizda.